Server Jeparov va Odil Ahmedovlar markazda. Jasur Hasanov chap qanot yarim himoyachi vazifasini har galgidek bajarib beradi. Viktor Karpenko esa o'ng qanotda harakat qiladi. Va bugun ikkita hujumchi maydonda o'yinning boshdanoq tushirilmoqda. Maksim Shatskix va Farhod Tojiyev. Tezkor Farhod Tojiyev va tajribali Maksim Shatskix. Masud Moradiy hozir futbolchilar maydonning qaysi tarafida to'p surishini aniqlab beradi. 4-4-2 sxemasi hujumkor futbol, ochiq futbol namoyish etishlarini Mirjalol Qosimov kecha matbuot anjumanida ham ochiqchasiga aytib o'tdi. Haqiqatan ham orqaga yo'l yo'q. Zaxirada Temur Jo'rayev, Ilhom Suyunov, Aziz Ibragimov, Vitaliy Denisov, Anvar Soliyev, Stanislav Andreyev va Timur Kapadzelar o'rin egallashgan. Qatar terma jamoasi tarkibi quyidagicha: darvozabon 1-chi raqamli Muhammad Saqir, 3-chi Markoni Amaral, braziliyalik, 6-chi Meshal Muborak, terma jamoa sardori, 7-chi Bilal Muhammad Rajab, 8-chi Mesat Ali Al-Ahmad, 10-chi Husayn Yasir, 14-chi Xalfan Ibrohim, 15-chi Talal Al-Bilushi, 16-chi Muhammad Abdul Rajab, Ali Yazdi va 17-chi raqamda Muhammad Musa, 18-chi Sebastian Quintana. Fransiyalik mutaxassis futbol muxlislarimizga yaxshi ma'lum, o'sha Senegal terma jamoasi bilan o'ziga xos mo'jiza yaratgan va jahon chempionati bahslarida nimchorak finaliga olib chiqqan murabbiy Tullayev ham bugun maydonga tusha olmaydi. Qadrli futbol ishqibozlari, yaxshi niyatlar bilan o'yinni boshlaymiz. O'zbekiston terma jamoasi a'zolari o'yinni boshlab berishdi va hozir to'p Farhod Tojiyevga yetib keldi. Karpenko to'pni chap qanotga yo'lladi. Saxob Jo'rayev to'pni o'zi saqlab turibdi. Yana maydon markaziga Odil Ahmedovning uzoq masofadan zarbasi. To'p darvoza ustuni yonidan o'tib ketdi. Sxemasini tanlashgan ko'rinishadi. Muhammad Musa ham hozir hujum chizig'ida harakat qilishi mumkin va Sebastian Quintana 18-ta gol muallifi Qatar chempionatida. Qatar eski jamoasi a'zosi. Hozir to'p Karpenkoga yetkazib berildi. Biroz orqaroqqa. Yana bir urinish va hozir E'tibor bering Anvar G'ofurovning xavfli zarbasidan so'ng Muhammad Saqir juda katta qiyinchilik bilan to'pni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Yana bir marta tomosha qilamiz. To'p jarima maydonchasi ichiga yetkazib berilgan. Muhammad Saqir to'pni qo'ysa yaxshi bo'lar edi. Demak, to'p tashlab berildi. Jeparov, G'ofurov. Yana bir imkoniyat. Himoyachilar to'pni sheriga qoldirdi. Hasanov, Jeparov. Xavfli vaziyat va Muhammad Saqir. Quintana. Hozir Quintana to'pni sheriga yetkazib berdi. Xavfli vaziyat. Himoyachilarimiz xavfni bartaraf etishdi. 3-chi o'ringa ko'tarilib olishlari mumkin bo'ladi. Karpenko, Anvar G'ofurov ikki futbolchi qurshovida. Yonsiqdan to'p tashlab beriladi. Hozir to'p jarima maydonchasiga tashlab berilsa kerak. Demak, ikkita uchrashuv o'z nihoyasiga yetgan. Hozir to'p tashlab berdi Farhod Tojiyev Maksim Shatskixga hozir imkoniyat yaratib berishga harakat. Muhammad Rajab hozir o'yin qoidasini buzmoqda. Ha, Farhod Tojiyevning tezligi juda yaxshi. 6-ta futbolchi, O'zbekiston terma jamoasining 6-ta futbolchisi to'p tepib berildi. Karpenko. Viktor Karpenkoning zarbasi. Futbolchi qibozlari tashrif buyurishgan. Anvar G'ofurov to'pni oldinga yetkazib berdi. Shatskix. Darvoza bo'sh. Sheriklarni ochilishini kutmoqda. Yo'q, hozir Anvar G'ofurovni oldinga qarab boshladi. Karpenko ham bo'sh. To'p esa Odil Ahmedovga. Odil to'pni cherib berdi Jeparov. Jeparov esa to'pni hozir sheriga yetkazib berdi. Xavfli vaziyat. O'zbekiston terma jamoasi a'zolari hattoki FIFA tasnif jadvalida ham Qatardan ancha yuqorida borishmoqda. O'zbekiston 74-chi, Qatar 87-chi. Jasur Hasanov 3 futbolchi qurshovidan o'tib ketdi. Ko'pchilik bo'lib himoyaga e'tiborni qaratishmoqda. Jeparov mana endi zarba bersa bo'ladi. Karpenkoda yaxshi imkoniyat. Kiritib beradi. Balki bu safar xavfli vaziyat. Zarbani kim beradi? Karpenko. Yana hozir hujum chap qanotga ko'chdi. Yo'q. Farhod Tojiyev ham, Shatskix ham to'pni yo'lashini kutib turibdi hozir. Tojiyev. Jeparov va nihoyat. Darvozabonning mahorati. Server Jeparov o'ng oyog'ida zarbani amalga oshirdi, lekin darvozabon yana bir imkoniyat. Karpenko yana bir zarba. Bu safar ham to'p maydon tashqarisiga chiqarib yuborildi. Ha, burchak zarbalarini. Yana bir imkoniyat Server Jeparov. Muxlislarning olqishlari, o'ziga xos to'lqinlar
Yana bir yuqoridan bu safar ham himoyachilar to'pni qaytardi. Ibrohim Xalfan yordamga yetib kelgan. Soqov Jo'rayevning zarbasini Muhammad Saroji hushtak chaldi. Yo'q, zarba berish kerak. Jasur. Yo'q, hozir Soqov Jo'rayev zarbani amalga oshirdi. O'yin qoidasi buzildimi? Yo'q, lekin xatolikka yo'l qo'yishyapti. Va Masud Moradi hozir futbolchilarning biriga sariq kartochka ko'rsatishi mumkin. Futbolchilar o'zaro tortishib ketishdi. Ha, hattoki mana tajribali hakamlarga ham qiyin bo'lishi muqarrar edi. Hozir Qatar terma jamoasi a'zolari juda ko'pchilik bo'lib tashlanishmoqda. Buni albatta tushunsa bo'ladi. Hozir o'yin qoidasi ancha xavfli tarzda buzilgan deb baholandi. Juda ham tushunish qiyin. Futbolchilardan biriga hozir qizil kartochka ko'rsatilgan. Kimga? 7-chi raqam ostida harakat qilayotgan Bilol Muhammad Rajab. Har safargi uchrashuvlarda sariq kartochka olayotgan edi bu futbolchi deyarli. Oldingi ikkita uchrashuvda va bu safar menimcha ikkinchi sariq kartochkasi. Hozir bilasiz o'yin qoidasi buzilgandan so'ng ochiqchasiga bizning futbolchimizga tashlandi va natijada bugungi uchrashuvda g'alaba qozonish uchun sababi biroz avvalroq to'p oshirayotgan paytda balki Bilol Muhammad Rajab o'yin qoidasini buzgan bo'lishi mumkin. Ikkinchi variant esa o'sha bizning futbolchimizga tashlanganligi uchun. Masud Moradi menimcha vaziyatdan juda yaxshi chiqdi. Hozir uzoq masofadan berilgan zarba. Islom To'xtaxo'jayevga hozir tasanno aytishimiz kerak. Islom To'xtaxo'jayev zarbani ancha kuchli tarzda amalga oshirdi. Barakalla va burchak zarbasi. Islom To'xtaxo'jayev ham hozir yordamga bormoqda. Mirjalol Qosimov faqatgina bitta futbolchi qolishi kerakligini, qolganlar biroz oldinroq harakat qilish kerakligini ta'kidlamoqda. Albatta, endi ana shu ustunlikni hisobda ham o'zgartirish kerak. To'p tepib berildi Jasur Hasanov darvoza bo'ch. Va nihoyat gol! Gol! Gol qadrli futbolchi ko'zlari Farhod Tojiyev raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Ana shu gol bilan barchangizni tabriklaymiz. Nihoyat O'zbekiston terma jamoasi a'zolari raqib darvozasiga to'p kirishdi. Masud Moradi hozir ana shu xursandchilikni biroz orqaroqda nishonlashni ta'kidlamoqda. Juda ham hozir albatta hayajonli daqiqalar qadrli futbolchi ovozlari. Ha, orziqib kutgan edik ana shu vaziyatlarni. Ketma-ket hujumlar. Nihoyat Jasur Hasanov birinchi bor burchak zarbasini amalga oshirdi va Muhammad Saqirning navbatdagi xatosi, Server Jeparovning ajoyib harakati va Farhod Tojiyev raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Mana Jeparov. Demak, Jeparov burchak zarbalarini amalga oshirish kerak emas, balki jarima maydonining chekasi ichida turish kerak ekan. Tojiyevga qoyil qolish kerak. Farhod Tojiyev nihoyat ishonchni oqladi. 1-0. 1-0 yana bir hozir futbolchilar bir-birlariga tashlanib ketishmoqda. Hozir ochiqchasiga mana bunday janglarni, mana bunday kurashlarni biz ko'rib turibmiz. Masud Moradi nahotki yana ikki futbolchini maydon tashqarisiga chiqarishi mumkin. Hozir ko'ramiz. Masud Moradiga qiyin bo'lishi turgan gap. Vaziyat mana. Ha, yana hozir raqib futbolchisi 16-chi raqam ostida harakat qilgan futbolchi Muhammad Abdulrajab hujumni davom ettirish kerak. O'zbekiston terma jamoasi a'zolarining hujumi davom etadi. Maksim Shatskix. Muhammad Saqir darvoza bo'sh hozir. Maksim Shatskix to'p ketib keladimi? Uning o'zi ortiga qarab bormoqda. Chap qanotga to'pni yetkazib berdi. Jasur qanday harakat qiladi? Hasanov. Tojiyev. Hasanov. Juda chiroyli kombinatsiya. Karpenko va Server Jeparov hozir bosh bilan raqib darvozasi qoyil qolishimiz kerak. Farhod Tojiyev ishonchni oqlamoqda. Maydon markazida yana futbolchimiz Jeparov hozir Jasur Hasanovni oldinga qarab boshladi. Jasur to'pni egallab oldi. 5 futbolchi. Xavfli vaziyat. Farhod Tojiyev gol! Farhod Tojiyev 2-0. Hayır, bejizga Farhod Tojiyevni maqtanayotganim yo'q edi. Farhod menimcha meni eshitdi hozir. Farhod Tojiyevning xursandchiligi. Bunga nima deysiz, qadrli futbol ishqibozlari? Raqib darvozasiga ikkinchi to'p kiritilmoqda.
Raqib darvozasiga ikkinchi to'p va futbolchilarimizning xursandchiligi. Qoyil. Mana endi futbol Farhod Tojiyevga tasannolar aytishimiz mumkin. Juda chiroyli kombinatsiya. Server Jeparov boshlab bergan kombinatsiyani Jasur Hasanov davom ettirdi va Farhod Tojiyev golga aylantirdi. Ha. O'yin amaliyoti yo'q deyotgan hamkasblarim, mana Farhod Tojiyevni ko'rib qo'yishsin. 2-0. 2-0 va endi juda ham yaxshi kayfiyatda hozir tanaffusga chiqishadi futbolchilarimiz. Kamosi futbolchilari Masud Morodiy hozir sheriklarini tayyor ekanliklarini so'radi va o'yinni boshlashga ruxsat berdi. Quintana hamda Husayn Yasirlar o'yinni ikkinchi bo'limni boshlab berishdi va yana to'p futbolchilarimizda Farhod Tojiyev hozir to'pni Jasur Hasanovga yetkazib berdi. Maksim Shaskiy ham oldinga qarab bormoqda. Jasur esa to'pni orqaga Sohob Jo'rayevga yetkazib bermoqda. Tarkibni menimcha tezkorlik bilan yana bir bor yodingizga solib o'tishim kerak. Hozir Shatskiy to'pni Odil Ahmedovga qoldirdi. Kapadze ekan bu. Demak, Kapadze oldinga qarab bormoqda va hozir va Xayrulla Karimov Kapadze Karpenko to'p jamiyat ochasi ichida Shatskiy Maksim Anvar G'ofurov to'pni Karpenkoga Karpenko esa to'pni maydon markazida turgan hozir futbolchi sherigiga yetkazib berdi Shatskiy Farhod Tojiyev gol 3-0 yana Farhod Tojiyev hat-trik Bu safargi gol ham ikkinchi goldan qolishmadi qadrli futbol ishqibozlari. To'pga tashlangan holda, otilgan holda hozir Farhod Tojiyev raqib darvozasini ishg'ol qilmoqda. Shuncha o'yinlardan beri Farhod Tojiyev qayerda yurgan edi? Mana shunday futbolchilar kerak bizga. Farhod Tojiyev hat-trik 3-0. Tomosha qilamiz. O'yindan tashqari holat yo'q. Yuqoridan to'p yetkazib berildi. Ana shu to'pni yetkazib bergan futbolchini ham aniqlashim kerak. Temur Kapadze. Temur Kapadze qoyil qolishimiz kerak. Mana tajriba. Demak, server Jeparovning ham, Jasur Hasanovning ham, Temur Kapadzelarning ham hissasi bo'ldi ana shu kiritilgan gollarda va eng asosiysi Farhod Tojiyev 3-0. 3-0. To'g'ri, o'sha maydonda Bilol Muhammad Rajabning yo'qligi balki sezilayotgandir. Lekin qadrli futbolchi qovozlari Bilol Muhammad Rajab maydonda harakat qilayotgan Nesat Ali Al Ahmad to'pga qarshilik ko'rsatdi. Jasur to'pni jarima maydonchasi ichiga tashlab beradi. Sheriklari to'pni so'ramoqda. Hozir Timur Kapazi to'pni so'ragan edi. To'p tashlab berildi. To'p uchun kurash davom etadi va hozir Farhod Tojiyev bu safar ham biz Paxtakor jamoasi tarkibida bu futbolchini o'ng qanotda ham, chap qanotda ham ko'rdik. O'ng qanotda ham ancha faol harakat qildi, chap qanotda ham. Bu futbolchi o'zi chap qanot yarim himoyachi himoyachisi hisoblanadi. Zarbalarni ko'proq chap oyog'i bilan amalga oshiradi. Hasanov ikki futbolchi qurshovida. Odil Ahmedov to'pni o'ng qanotga yetkazib berdi. Anvar G'ofurov, Stanislav Andreyev juda chiroyli tarzda to'pni sheriga yetkazib bermoqda. Kapadze, Andreyev. To'p jarima maydonchasi ichida xavfli vaziyat. Gol! Anvar Soliyev 4-0. Anvar Soliyev, qadrli futbol ishqibozlari, albatta meni to'g'ri tushunasiz deb o'ylayman. Anvar Soliyev menimcha birinchi bor to'pga hozir tekkan edi. Birinchi bor Anvar Soliyevning to'pga tegishi va u to'pni raqib darvozasiga kiritmoqda. Shunaqasi ham bo'ladi. 4-0. Anvar Soliyevni hozir himoyachilar bo'sh qoldirishdi. Juda chiroyli kombinatsiya ana shunday tarzda. O'yindan tashqari holat yo'q. Anvar Soliyev esa bosh bilan qanday o'ynashni biladi. Biz bu futbolchini o'sha oldingi Bunyodkor jamoasi tarkibidagi uchrashuvlarda ham ko'rdik. Bir necha bor u raqib darvozasiga to'p kiritdi. Hattoki o'sha o'z maydonida Al Hilol bilan Al Ittifoq bilan bo'lgan uchrashuvda Anvar Soliyev o'zini nimalarga qodir ekanligini namoyish etgan edi. Mana sizga terma jamoasi a'zolari bugun haqiqatan ham jamoaviy o'yin namoyish etishmoqda. Endi esa hozir biroz xavfliroq Quintana
Qatar terma jamoasi a'zolari hujumni davom ettirishadi. Hüseyin Yasir. İki futbolchi qurshovidan bitta goli. Hisob 4-0. Anvar G'ofurov yaxshi harakat qildi. Odil Ahmedov. Top o'ng qanotga. Andreyev. Andreyev hozir juda ham yaxshi o'yladi. Turnir jadvalida agar ana shu hisobni saqlab qolish olsa, 3-chi o'ringa ko'tarib olishlari mumkin bo'ladi. To'plar nisbati 5-6 ga yetdi. Yana bir bor nazar tashladim. Ha, to'plar nisbatini ham yaxshilab olish kerak. O'zbekiston terma jamoasi a'zolarining navbatdagi hujumi hozir o'yindan tashqari holat. Farhod Tojiyev o'yindan tashqari holatda deb baholanmoqda. Ahmedov 71-chi daqiqa boshlandi. Yana to'p yuqoridan. Xavfli vaziyat, zarba berish kerak. Farhod Tojiyev, Jasur Hasanov. Farhod hozir to'pni Jasur Hasanovga qoldirdi. Yana bir imkoniyat, xavfli vaziyat. Farhod Tojiyevning navbatdagi zarbasi. Biroz oldinroq u nimagadir to'pni tepmadi raqib darvoza tomon. 4-chi golini urgisi kelmadi nazarimda. Hozir Islom To'xtaxo'jayev. Odil Ahmedov. Jasur Hasanov. Jasurning o'zi to'p bilan oldinga qarab bormoqda. Yuqoridan hozir O'zbekiston terma jamoasi a'zolarida yaxshi imkoniyat. Andreyev to'pga yetib keldi. Qanday harakat qiladi? To'pni biroz orqaroqqa Anvar G'ofurov. To'p jarimachasi ichida. Himoyachilar to'pni qaytarishdi. Hasanov. Hasanov to'pni to'xtatib qola olmadi va endi Qatar terma jamoasi biroz bo'lsa-da hozir futbolchilarimiz bir-birlarini tushunmay qolishdi. Birinchi bo'limda katta bosim ostida to'p surishayotgandi futbolchilarimiz. Endi esa hozir shoshmasdan navbatma-navbat hujumlar uyushtirilmoqda. Islom To'xtaxo'jayev hozir xatolikka yo'l qo'ydi. Hüseyin Yasir to'pni egallab turibdi. Bunday vaziyatlarda albatta faolroq harakat qilish kerak. Jasur Hasanov. Ahmedov. Jasur Hasanov. Odil Ahmedov juda yaxshi harakat qildi. Anvar G'ofurov. Stanislav Andreyev. Hozir bilasizmi, Odil Ahmedov to'pni so'ramoqda, lekin Hasanovga to'p yetkazib berildi. Sohob Jo'rayev. Sohob oldinga qarab borish mumkin. Odil Ahmedov, Sohob Jo'rayev, Jasur Hasanov, Andreyev. Yuqoridan Anvar G'ofurov. Kechadi O'zbekiston terma jamoasi a'zolari. Avstraliya terma jamoasi bilan ham o'ynasa bo'ladi. Yana bir hujum hozir O'zbekiston terma jamoasi a'zolarida. Farhod Tojiyev. Gol, lekin bu gol inobatga olinmaydi. Albatta, Farhod Tojiyev hozir hushtakni eshitmay qoldi. Hozir bilasizmi, Masud Moradiydan darvozabon sariq kartochka ko'rsatilishi kerakligini so'ramoqda. Paxtakor markaziy stadionida muxlislarning, ichkibozlarning hayqiriqlari davom etadi. 4-0 va O'zbekiston terma jamoasi a'zolari haqli ravishda qatarlik futbolchilarni mag'lubiyatga uchratishmoqda. Umuman Qatar terma jamoasining so'nggi o'yinlarini yana bir bor yodga olamiz. Qatar Avstraliya 0-4. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, Avstraliya Qatar 0-4, Qatar Yaponiya 0-3. O'zbekiston Qatar 4-0. Bruno Metsu qiyin ahvolda qolsa kerak. Hali vaqt bor. O'zbekiston terma jamoasi a'zolari Sohob Jo'rayev navbatdagi hujum uyushtirilyapti hozir. Farhod Tojiyev sherigini tushunmay qoldi. Menimcha Farhodni hozir Hasanov. Farhod Tojiyev. Anvar Soliyev to'pni Farhodga yetkazib berdi. Farhod zarba beradimi? Zarba berdi. Siz. Qatarlik futbolchilar hozir yana to'pni oldirishdi. Kapadze. Juda chiroyli kombinatsiya, xavfli vaziyat, to'pni tepish kerak va yana bir zarba. Anvar Soliyev hozir barchamizni hayajonga soldi. Anvar Soliyev, e'tibor bering, chap oyoqda ham zarba bera oladi. Muhammad Saqir biroz to'pga tekkan ham ekan, lekin Anvar Soliyev hozir darvoza tomoni kuchli tarzda zarbani amalga oshirishi mumkin edi. Mana e'tibor bering. Va endi Qatar futbolchilari. Rivaldo. Rivaldo hozir ana shu o'yinni diqqat bilan tomosha qilmoqda. Rivaldo
Bunyodkor jamoasi a'zosi menimcha hozir ana shu maydonda harakat qilayotgan Bunyodkor jamoasi a'zolarining o'yinidan qoniqish hosil qilayotgan bo'lsa kerak. Bunyodkor jamoasi tarkibida dispetcherlik vazifasini bajarib bermoqda. Sohob Jo'rayev, Farhod Tojiyev to'pni o'zi saqlab turibdi. Jasur Hasanov to'pni qaytarib berdi va muxlislarimiz ana shu uchrashuvning yakunlanishini sabrsizlik bilan kutib turishibdi. Albatta, yana bir necha daqiqalardan so'ng o'zbekistonlik millionlab futbol muxlislarimiz ham bayram qilishni boshlab yuborishsa ajab emas. Mana e'tibor bering, hozirning o'zidanoq bayramni boshlab yuborishgan ko'rinishadi. O'zbekiston terma jamoasi a'zolari o'yinning qolgan qismini ham yaxshi davom ettirishadi degan umiddamiz. Hozircha qatarlik futbolchilar to'pni egallab turishdi, xatolikka yo'l qo'yildi. Soliyev to'pni o'zida saqlab qoldi. Kapadze Hasanov biroz orqaroqqa to'p yetkazib berildi va Sohob Jo'rayev xatolikka yo'l qo'yildi. Odil Ahmedovning ham hozir jarohati bordek ko'rinmoqda. Qatar terma jamoasining 3 futbolchisi Sen Yosar va Ignatiy Nesterov o'z o'rnida. Nesterov shoshilmoqda. E'tibor bering Ignatiy. Sheriklarini hozir oldinga qarab boshlamoqda. O'zbekiston terma jamoasi a'zolari o'ng qanotdan biroz o'yin surati pasaydi lekin. Jasur Hasanovga to'p yetib keldi. Hasanov to'pni to'xtatdi. Juda ham yaxshi. Jasur to'pni kimga yetkazib beradi? Maydon markazida turgan futbolchilarga va hozir Andreyevga e'tibor bering qanday harakat qilmoqda Stanislav. O'zbekiston terma jamoasi tarkibida ana shunday tarzda faol harakat qilyapti Odil Ahmedov, Sohob Jo'rayev, Odil Ahmedov, Andreyev. O'zbekiston terma jamoasi a'zolarining navbatdagi hujumi. Zarba bersa bo'ladi, xavfli vaziyat. O'yindan tashqari holat yo'q edi.